Assalomu alaykum aziz tomosha TV obunachilar, do'stlar, qadrdonlar, bizni kanalimizni kuzatib borayotgan jamiki yaxshi insonlar. Bugungi videorolikimiz Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani ko'pchilik do'stlarimiz iltimosiga binoan Oqta qishlog'idagi mol qo'ynoqlari bilan sizlarni video syomkalarimiz davomida tanishtirib o'tamiz, narx-navolari bilan birgalikda albatta. Har bitta obunachimizni fikri biz uchun muhim, borib syomkalar qilganmiz. Yetarlicha bo'lmasa-da kamroq syomka qilganmiz, chunki mol bozor kichkinaligi va kam qo'y mol kirishi sababli ozgina videorolik syomka qilingan. Bugun haftaning juma kuni, 31-yanvar. Xudo xolasa bundan bu yoqiga syomkalarni qilamiz. Imkon darajasida, imkoniyatimiz yetgan joylarga borib syomka qilishga harakat qilamiz. Kamchiliklar bo'lsa albatta har doimgidek to'g'ri tushunasizlar. Kanalimizda mehmon do'stlarimiz bo'lsa, kanalimizga obuna qo'yishlaringiz har doimgidek iltimos qilamiz. Video roliklarimiz sizlarga ozginada yoqayotgan bo'lsa, like tugmasini bosib, poddeshka qilib turasizlar. Qani unda biz boshladik. Yana bir bor assalomu alaykum tomosha TV obunachilar, do'stlar. Mana boshladik syomkalarimiz, xudo xolasa, qo'chqorlardan boshlaymiz. Mana ko'rib turganlaringizdek bu yerda dumida oqi bor kichkina qo'chqorcha bilan yonida tukli sovliqcha. Ikkalasini bozordan hozir sotib olingan egalaridan so'rab bildik. 1,5 million so'mga u kichkinasi qo'chqorcha, yonidagi sovliq jupiga 1,5 million so'mga olishibdi. Oqda mol qo'y bozori narxlari bo'ldi albatta. Imkon darajasida harakat qilib sizlar uchun. Bo'g'oz qo'ylarga qiziqqan do'stlarimiz bo'lsa, birma-bir ko'rib o'taveramiz. Mana hozir bozorda bu qo'ylar ikkalasi ham bo'g'oz ekan. Egalari shunday deyishdi. O'tgan yilgi bahorgi qo'zi, faqat bu kechkiroq bo'g'oz ekan. Narxiga kelsak, narxi egalari aytishdi, bozor 2 million so'm qildi jupiga, egalari berishmabdi. Qanchaga berasiz? Qo'zi qo'ydi narxi nechi bo'l? Mo'ljalingiz qanaqa deb so'raganimizda, 2 ni tepasida bitib qoladi. 2 millionga bermadim deb aytishdi. Mana ko'rib turganlaringizdek, kechkiroq bo'g'oz ekan, yebichlari yaxshi deyishdi. 2 millionda tepasida bo'lsa, sotishar ekan. Do'stlar, keyin ko'rsatib o'tadigan mana qo'zi qo'chqorlardan boshladik. Ko'p darajasida mana qo'zi qo'chqor ekan. Hozir buni har xil savdolar qildi bozor. 850 kacha qildim aka endi buni. 850 kacha savdo qildi bozor. Egalari berishmabdi mana. Kuzakki qo'chqorcha 850 ustiga mo'ljali kelsa, qo'shib qo'shilsa sotaman deyapti mana ushbu qo'chqorni. Bozor 850 qildi mana Oqta qishlog'ida. Juda ham kam odam kirar ekan, faqat qo'y qo'chqorlar kirar ekan, mollar kirmaydi ekan mana. Do'stlar, yana sotib olinganlardan boshladik, qo'chqorlardan, to'yibob qo'chqorlardan mana sotib olish begalardan so'radik. Mana qo'chqorni ko'rib turibsizlar, to'yga borish uchun tayyor. Hozir shunaqalarini to'ylarga borishyapti ekan mana. Bo'ybaslari o'rtacha. Qanchaga olindi? 2 million 800. Ekovi ham qo'chqor, a? Qayerga jo'natadim? 1 oy ko'rib qolganman. Ha, buni biz tomosha TV kanalimizga qo'yamiz. Nimaga? Tomosha. Qancha o'maga qochib ketyapsiz? 2 million 850 mingga olishdi mana shu egalar qo'chqor. Yosh qanaqa endi bular? Qo'zi qo'chqorlar, a? 1 yosh. To'yga olib borish uchun bo'laveradimi, uyaltirmaydimi? Yo'q. Alqam ber. 2 million 850 ming, a? Mana bu yerga kelib, Oqta qishlog'iga mol bozor syomkalarini imkon darajasida qo'limizdan kelgancha boricha syomka qilishga harakat qildik. Do'stlarimiz albatta meni to'g'ri tushunadi. Ranjishmaydi degan umiddaman. Video rolik juda ham kam bo'lib qoldi, chunki mol qo'ylar
kam kirganini hisobiga albatta. Sog'ingan do'stlarimiz bo'lsa albatta mana ko'rishlari mumkin. Bu yerda ham bozor bo'layapti ekan, faqat kamroq kiradi ekan. Keyingi safar xudo xolasa imkon darajasida kelib, ko'proq syomkalar qilib taqdim etishga harakat qilamiz. Do'stlar, mol bozori ham yakunlandi. O'sha do'stlarimiz bilgan Oqtog' qishlog'ida soat 7:30 da tugab bo'lar ekan. Biz biroz kechroq kelibmiz, 6:30 da yo'lga tushgandik, 7 ga kelibmiz. Afsuski, yangon darajasida ozroq syomka qildik. Sog'inganlar bo'lsa mana ko'rishlari mumkin Oqtog' qishlog'ida. Mol bozoriga kelganimiz to'g'risida mana video syomkalarni qilib taqdim etyapmiz. Kamchiliklar bo'lsa albatta, to'g'ri tushunasizlar.